Size merhaba, selamun aleyküm. Bana hey, buyur eyi. Farg'ona viloyati Oltiariq tumani, yani eskirib ha bu yerda. Jurak qishlog'ida, mana bunday biznes qilaman degan akalarimiz bo'lsa, mana biznes qilish uchun tayyor apparat bor, ya'ni shlakoblok chiqaradigan apparat. Minisimi bu? Kattasi yaxshi. Prosta ishlanmagan, shu tashqarida turibdi. Ishlatolmadilar. Vaqt bo'lmadi. Hali dadangiz bilan gaplashdim. Vaqt bo'lmadi, qo'lim tegmay qoldi. Unga bitta odam mas'ul bo'lish kerak ekan dedi. O'shaning uchun sotaman deb aytdi. Hamma yo'g'i tayyor ha buni, ha? Yo'q. Nimalari ham bormi? Hali pechat, mechat, nimalari hali taxta paxtalari bo'ladi buni. Bunda unaq bo'lmaydi, ha? Nech faza bu? 3 faza. 3 faza. Bu zanglab ketdi, yomg'irda qolib ketdim aka. Nimalari bu? Ha, bu o'zi mana shunday holatda turadi. Ha, suv bilan ishlaydi. Mishalkasi u yoqda, ha? Ha, bu narx qancha bo'lyapti endi aka? $15 million deyapsiz, ha? Mishalka. Mishalkasi nariyoqda kichkinaroq ekan. Komplek motori. Bu mi motorchasi? Motorchasi. O'zi biror marta ishlab ko'rgan ekan. Nima bu chiqargan birinta g'ishi bormi? Birinta betta yo'qmi? Ha, yig'ishtirib olib kelingan. Chetda qolingan, ha? 15 million deyapsiz. Naqqa sotasizmi buni? Bir olib borib buni ishlatib ko'rib, sinab turib, keyin pulini gaplashsa ham bo'laveraman, ha? Ertaga kelishaveradi. Bu necha razmer chiqaradi? Standart 20. Eniga 20, uzunligi 40. Arabasi ham bormi? Mashinada bu o'zi qatnab kuyadi. Tak qolibga o'xshagan ekan o'zi, ha? Qayerga kerak o'zi shuga borib kuyilaveradi. Buni g'ildirak. Ha, paton kerak bas. Yerga tashlaydi. Polya bo'lsa bo'ldi. Yerga tashlaveradi. Buni oilaviy o'zi uyga qilib olib, uyni sotsam bo'ladi. Hozir bu to'rtta fazaga ishlaydimi? Uchtasi bitta nol bo'ladi. Uch faza bo'ldi. Uch faza. Bunisi ham ikkovi ham bitta narsa, ha? Yo'q, mana o'zi nimasi? Tumba chiqaradi. Tumba chiqaradi bunisi. Bunisi g'ish chiqaradi. Bunisi g'ish chiqaradi. Endi men ishlatmaganman, bilmayman-da, o'shaning uchun oldin so'rab bilib olay deyapman. Buni sal-pal tozalab qo'yish kerak ekan endi aka. Ya bari endi oldida qoldim. Oxirgi marta qancha ishlangan ekan? 1 yildan beri turibdi bu. 1 yildan beri turibdi ekan do'stlar, mana ishlatmagan, vaqt yo'q, joy yo'q degandek qiziqqanlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilasizlar, nomerlarni yozamiz. Tayyor, hamma yo'g'i ishlaydi. Shetda kerak bo'lsa ishlatib berasan. Shetda hamma yo'g'ini ishlatib beradi. Yo'q, endi demoqchiman-da, ishlatib berasiz. Oliyda odam kelib qolsa, muammosi yo'q, ishlatib ko'rsatib beradi. Zo'r ekan bo'lsa o'zi yurib turib o'zi kuysa, ha? Aqta nimasi aqda ekan, ha? Xullas tushunganlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, hozir mishalkasini ham ko'rsataman. Mishalkasini ham ko'rib, o'zlaringizning fikrlaringizni bildirib bunga paddon shart bo'lsa ekan, buni stomba chiqaradi ekan, nargisinda blok chiqariladi, ya'ni g'ish. Mana bu mishalkasi, mishalkasi ham o'sha turibdi. Arava qilib oladi, teshigidan tushiradi. Arava qilib beradi, qopqog'i ham bor. Jichipcha, ag'bag'ini bir o'ziga jichipcha reglovka qilib olish kerak endi, ha? Bu ishlaydi mahar aka bu? Qatib qolmaganmi demoqchimanda? Ishlaveradi, ha? Ha, maydan ishlaydi aytganchilik, ha? Men buni aylanadi. Aylanadi bo'lyapti. Bu nechta, nechta litrli bu aka? Buni motori. Bir kunda endi nechta ishlab chiqaradi aka bu? Yo, endi sizlar solgansizlar masalan. Kimdir endi shuni bilmoqchi bo'ladi-da. 1000 ta. Ha, yaxshi ishlasa, sherik zo'r bo'lsa 1000 tagacha chiqaraveradi. Atkas qilmagan shu paytgacha.
men olaman deb o'sha qiziqib telefon qilsa, tushuntirilaveradi. Kep o'zlari ko'rib, bemalol hisob-kitobini qilaveradi. Endi shunga odam ko'p. Qilaman degan ham ko'p. Ha, bittada biladi. Mana motorlari. Endi bu necha metrligini bilmaymiz ekanda. Kuba bo'lami? 150 litr. Toshingiz. Yaxshi mana o'z qalindan ekan, ha? Tagi ham qalinmi? Qalindan. Ha. Qalindan ekan, ya'ni tagi yumshoqdan emas. Mana u bilan bir xil ekanda o'zi bilan, ha? Yoni bilan bir xil. 15 million. Kerak bo'lsa o'rtoqlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Prosta ishlangan holatida turibdi, ozgina ag'bag'ini tozalab, kraska qildigan bo'lsa, kraska qilib olsalaring, ishlaydi, tayyor. Biznes qilaman deganlar uchun uy sharoitida oilaviy biznes qilsa bo'ladi. Chozim. Bu necha puldan sotiladi aka o'zi? Necha? İki yarım mingdan. İki yarım ming. Bir kun, bir ayda, bir kunligini hisoblaganingizda 500 mingta chiqarmasin, 500 ta chiqarsin. To'g'rimi? İki yarım mingdan bo'lsa qancha bo'ladi? 1 million 750 ming bo'ladi. İki yarım ming. İki yarım ming. Endi rasxod, pasport bilan. 500 ta mingta. Endi sherikka bog'liqda, endi qarashiga bog'liq. Spet qiladi shu, ha? Yetkazib beradi, ha? Bir joyda qilib, chiroyli qilib. Ha, haligacha kattasidan emas ekan, srednyroqdan ekanda, ha? O'rtacharog'i. Xolasa qozonni kattalashtiramiz. Endi u yuridi qon ekan, bitta joyda turib olmas ekan. O'shanga men hayron bo'ldim. Men o'shanaqa deb o'ylabman-da hozir buni. Lekin hamma yo'g'i joyda ekan. Bemalol, ha. Ha, bu boshqa joyda turgan. Üzüp alıp gelin ne olur. Bu motoru kiçin alı kıma yaptı mahir. Bu ne demek ki? Kiçin motoru basa. Elantra da. Yine dozun cesatı gelin. Yerleşte damla ne etseniz. Motor zakon mu? Hani Michel Gelak mı değil motor? Ya bu Michel Gelak lan. Eke bunu farkı var da bu. Michel Gelak baskı bu. Kattalıyın. Karan onu. Ya to'g'ri, endi kichkinacha mishalkada kichkinacha bo'ladi. Endi o'shanga aytaman-da, bu sal kattaroq ekan. U ham yumshoqroq, og'irroq beradi. Xo'p. 15 million kami bor. Telefon nomerini aytingchi. 91lik 118 68 27. Aloqaga chiqursa necha pul bor aloqaga chiqsin aka? Bo'ladi qani aytib qo'ring. Kelishilaveradi-a? 15 million kami bor, kelishilaveradi o'rtoqlar. 15 million ekan. Mana unisini ham, bunisini ham ko'rsatdim. Shu ishlagan holatida shuni uzib olib kelingan. Endi nima bo'lgan, o'zlar biladi. Ham yo'g'iga javob shu yerda ishlatib berar ekan, bemalol olib biznesni boshlasalaring bo'ladi. Bir oyda bemalol deb bir 700-800 ko'p tushursa 1000 dollargacha tushirar ekanda. Xo'p,